Bugun O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovini o'tkazuvchi 9-chi Surxondaryo okrug saylov komissiyasining navbatdagi yig'ilishi bo'lib o'tdi. Yig'ilish kun tartibida 3 ta masala, ya'ni muddatdan oldin ovoz berish jarayoniga tayyorgarlik ko'rish ishlari, saylov byulletenlarini davlat tili va okrug aholisining ko'pchiligi so'zlashadigan tillarda chop ettirish masalalari ko'rib chiqildi. Hamda saylov jarayonida ko'maklashuvchi tashkilot, muassasa mas'ullarining axboroti tinglandi. Xabaringiz bor, O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2018-yil 4-oktyabrdagi saylov jarayoniga zamonaviy axborot kommunikatsiya texnologiyalarini joriy etish chora-tadbirlari to'g'risidagi 3961 sonli qarori bo'yicha ko'chmas mulk obyektlari manzillarining yagona reyestri va ko'chmas mulk obyektlarini uyma-uy yurib o'rganish orqali ularning pasport ma'lumotlarini ko'chmas mulk obyektlarining kadastr raqamlariga bog'lash vazifasi Davlat kadastrlari palatasi hududiy boshqarmalari va uning quyi tizimiga yuklatilgan. Saylov uchastkalarining barchasi USKAT dasturiy axborot tizimiga to'liq yuklanib, ARGIS elektron bazasi yaratilib, hamda har bir uchastkaning chegaralari bo'yicha xaritalar chizilib, axborot tizimiga to'liq yuklangan. Bu holatlar quyidagi dislokatsiya bo'yicha joylashtirilgan. Maktab binolarida 685 ta, 79.7%, kollej, litsey va texnikum binolarida 58 ta, mahalla binolarida 13 ta, tibbiyot, sanatoriya va dam olish maskanlari binolarida 19 ta, jazoni ijro etish joylarida 2 ta, davlatga qarashli korxona va tashkilot binolarida 25 ta, madaniyat va sport markazlari binolarida 24 ta, harbiy qism binolarida 15 ta, oliy o'quv yurti binolarida 7 ta, adliya va davlat xizmatlari markazi binolarida 9 ta, tadbirkorlik subyektlari binolarida 4 ta asosida joylashtirilgan. Bu holat o'tgan referendumga nisbatan O'zbekiston Respublikasi prezidenti sayloviga 2 ta holatda, ya'ni Jarqo'rg'on va Uzun tumanlarida saylov uchastkasi binolari o'zgargan. 2 ta holatda Oltinsoy tumanida saylov uchastkasi chegarasi o'zgargan bo'lsa, bitta holatda esa Sherobod tumanida yangi tashkil qilingan saylov uchastkasi tashkil etilganini ko'rish mumkin. Bundan tashqari, dislokatsiya bo'yicha joylashtirilgan ovoz berish uchastkalarining xartalari tayyorlanib, tuman shaharlardagi saylov uchastkalariga taqdim etilgan. Joriy yilning 30-31 may kunlari 48 nafar hududiy trenerlarimiz o'qitilgan bo'lsa, 3-10 iyun kunlari 861 ta saylov uchastkalarining 1698 nafar operatorlari saylov jarayonlarini boshqarish axborot tizimidan o'qitildi. Endi bularda asosiy katta qismi oldingi jarayonlarda ham ishtirok etgan, o'ziga yarasha tajribaga ega bo'lgan o'sha operatorlar hisoblanadi. Saylov jarayonlari boshqarish axborot tizimidan foydalanish bo'yicha login parollar bu yerda viloyat shtabida tayyorlanib, hammasi joylarga taqsimlandi. Saylov jarayonlari boshqarish axborot tizimidan xavfsiz foydalanish bo'yicha hammasiga o'rnatilgan tartibda tushuntirishlar berildi. Okrug tomonidan shtab tashkil qilingan bo'lib, joylarda arizalar kelib chiqyapti. 20-iyun holatiga 377 ta saylovchilarni ko'chirish bo'yicha arizalar kelib tushgan. Barchalaringiz xabarlaringiz bor, mana namunali saylov uchastkalariga kameralar o'rnatish masalasi ham bor, ya'ni respublikani o'sha markaziy o'sha kuzatuv markaziga chiqariladi. Ya'ni bizda ham shu viloyatda har bir tumanda 2-tadan namunali uchastkalar tanlab olinib, ularga shu ichki ishlar boshqarmasi tomonidan kameralar o'rnatilib, respublika shtabiga chiqarib berilgan. Ma'lumot o'rinda, ushbu muhim siyosiy jarayonga viloyatimizdan jami 1,419,858 nafar saylovchi ishtirok etishi kutilmoqda. Saylov uchastkalari soni 861 ta bo'lib, shundan 844 tasi ochiq, 17 tasi yopiq saylov uchastkalarini tashkil etadi. Xabaringiz bor, O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2023 yil 8 may kunidagi muddatdan ilgari O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovini tayinlash to'g'risidagi 68 son farmoniga asosan joriy yilning 9 iyul kuni muddatdan oldin O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovi o'tkazilishi belgilanganligi sababli saylovga oldindan tayyorgarlik ko'rish va jarayonni sifatli tashkil etish, shuningdek manzil va saylov jarayonini boshqarish axborot tizimi o'rtasidagi fuqarolarning holati bo'yicha mavjud tafovutlarni bartaraf etish maqsadida chora-tadbirlar belgilangan. Yig'ilishda saylov byulletenlarini saylov uchastka chegaralarida istiqomat qilayotgan aholining milliy mansubligi va so'zlashuv tillari hisobga olinib, chop etilishi haqida ham to'xtalib o'tildi. Berilgan ma'lumotlarga ko'ra, saylov byulletenlari o'zbek tili, kiril alifbosida, o'zbek tili, lotin alifbosida va rus tilida chop etilishi rejalashtirilgan.
Bizga ma'lumki, saylov qonunchiligiga binoan saylovga tayyorgarlik ko'rishga barcha davlat tashkilotlari mas'ul hisoblanadi. Bugungi okrugda bo'lib o'tgan majlisda ham aynan davlat tashkilotlarining saylovga tayyorgarlik jarayoni bo'yicha hisobot eshitildi. Har birta davlat tashkiloti tegishli tartibda o'sha amalga oshirilayotgan ishlar yuzasidan o'z hisoboti bilan qatnashdi va komissiya a'zolari tomonidan tayyorgarlik ko'rish jarayoni bo'yicha qizg'in savol-javoblar bo'lib o'tdi va shu savol-javoblar asnosida bundan keyingi tayyorgarlik jarayonida amaliy ishlarni amalga oshirishga kelishib olindi. Yig'ilish so'ngida 9-Surxondaryo okrug saylov komissiyasi raisi tomonidan saylovchilar ro'yxatida yuzaga kelishi mumkin bo'lgan kamchiliklarni o'z vaqtida bartaraf etish bo'yicha viloyat ichki ishlar bosh boshqarmasining migratsiya va fuqarolarni rasmiylashtirish boshqarmasi, Davlat kadastrlar palatasining viloyat hududiy boshqarmasi mas'ullariga taklif va tavsiyalar berildi.